kızım. Allah şifa versin kızım da. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Amma ba'd. Hurmatli musulmon birodarlar, bugünkü bizde mavzuyumuz yosh balani qulog'iga azon aytishi bormi yoki yo'qmi? Unda shu mavzuni sizga qisqacha tushuntirib bermoqchiman. Unda boshladik. Bismillah ala barakatillah. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan hadis kelganki, yosh bola dunyoga kelgandan keyin o'ng quloqiga azon aytishligi bor. Va ba'zi bir hadis olimlari aytishganki, yosh balani quloqiga azon aytishlik sunnatdir. Endi qaysi vaqt aytishlik sunnat va afzal? Siz musulmon birodarim bilasizki, namoz vaqtida o'qiladi. Siz iftorlik qilgansiz, iftorni vaqtida ochasiz. Lekin azon deyam asosan vaqti bor. Bizda eng katta xato narsaki, sizni farzandingiz uyda tug'iladimi yo shifoxonada tug'iladimi, azon aytishlar kechiktiriladi. Yo 3 kundan keyin, yo 7 kundan keyin, yo 40 kundan keyin, yosh balan bir chillasi chiqqandan keyin uni cho'miltirib bir azon aytaylik deydi. Bu eng katta xato. Chunki sizga Alloh taolo farzand berdimi, alhamdulillah deb Allohga bergan ne'matga shukr qilib, qiz bolami, o'g'il bolami, uni birinchi quloqiga tavhidni azonda eshittiring. Buni foydasi bor. Lekin afsus, bizdikilar kechiktiriladi. 40 kungacha deylik. 40 kungacha u yosh bola qancha gaplarni eshitadi. G'iybatni ichida katta bo'ladi. G'iybat qanday? Sizga Alloh taolo farzand berdi. Siz Rossiyadasiz, kelin farzand bilan o'zi azon aytmaydi. Dadasi pul jo'natmadi, undaqa qilmadi, siz kelsangiz undaqa qilamiz deb har xil gaplar yo telefonda suratlarga tushirib musiqalar eshitadi. Buni katta zarari bor. O'shaning uchun dunyoga keldimi, kelinni ukasiga azon aytadimi, yo dadangizmi, yo birorta muazzinni olib kelasizmi, o'sha vaqtda qo'lga olib o'n quloqiga azon aytishlik bu sunnatdan. Lekin hadislarda kelmaganki, chap quloqqa iqomat soliq aytishlik kelmagan. Faqat o'n quloqqa azon aytasiz. Ana shu sunnatda. Alloh subhanahu va taolo kimga farzand bersa, kimga zurriyot bersa, azon aytinglar va solih farzandlardan bo'lsin. Keyin yana bir savollar tug'ilib qolishadi. Meni farzandimga azon aytilmagan. Yo, meni ham quloqimga azon aytilmagan. Bizga nima bo'ladi? Sizni quloqingizga azon aytilmaganmi? Yo, farzandingizni quloqiga azon aytilmaganmi? Siz gunohkor bo'lib qolmaysiz. Bu sunnatda. Agar buni bugun bilgan bo'lsangiz, kim qaysi musulmon birodarimga Alloh taolo farzand beradi? Qaysi musulmon birodarlarimiz nevaralik bo'ladi? Nevaralaringa yo farzandlaringa o'sha tug'ilgan vaqtida ayting. Hozir hamma narsani ilojisi bor. Shifoxonada tug'ildimi, doktorga tushuntirsangiz sizda qo'yadi. Alhamdulillah. Yo uyda tug'ildimi, uyda ham aytsa bo'ladi. Alhamdulillah. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Yana ko'rishguncha assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي
o'qigan azonlarimni ko'zing qabul etgan ilohiy shu qizimda faqat yaxshi gaplar eshitgan bo'lsin, mo'minlar qiziq bo'lsin. Ilohim baytullohga seni baytingga yuborish nasib etsin. Mukarramxon Baxtiyorjon qizi. Yo? Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem beramiz. Qizim qara. Assalomu alayka ya Rasululloh. Assalomu alayka ya Habiballoh. Assalomu alayka ya Abu Bakr. Assalomu alayka ya Umar ibn Xattob. Ana qizim ana shu tog'i payg'ambarimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yotdi. Assalomu alaykum dedim. Assalomu alaykum. Assalomu alayka ya Rasululloh. السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيب الله السلام عليك يا ابو بكر السلام عليك يا عمر السلام عليك السلام عليك Zavlam işteyim mi kızım? Ma yana iç. Love.